Ay şaşma. Люблю слоняться под дождем. Разбрызгивая лужи. Ведь дело в том, что под дождем растут, растут, растут. И нос, и уши. Пучи найдем свою бомбу. Buni hali uchratganimcha yo'q. Sen yo'qadigan demoqchimisan? Mana qara. Men raqs tushishni bilaman. Kepalaklar raqsini. Voy, xuddi kepalakni o'zginasi ya. Demak, do'stlashib oldik, to'g'rimi? Ha. Sen do'st nimaligini bilasanmi o'zi? Do'st bu do'stda. Do'st degani o'z do'sti uchun hamma narsaga tayyor bo'ladi. Mana masalan, sen uchun raqs tushib sakradim. Unda men ham senga biror yaxshilik qilsam maylimi? Ha? Mayli, mayli. Istasang, meni yomg'irda pana qila qol. O'shanda birga mehmonga borardik. Qani ketdik. Kechikmadimmi? Popik bilan choyni hali ichganimizcha yo'q. Demak, kechikmabman. Qiziq, juda qiziq. Yoningda kim bo'ladi? Men uni taklif qilmagandim, cho'g'a. Meni haligi yomg'irdan pana qilib keldi. Bu meni soyabonim. Qiziq, juda qiziq. Mayli, ana u burchakka qo'yib qo'ya qol. Iltimos. Do'stligimiz hurmati, bo'lmasa bizni haydab yuborishadi. Mayli, do'stligimiz hurmati bo'lsa, unda boshqa gap. Juda zo'r-ku, ha? Men parovoz bo'lsam maylimi, ha? Axir parovoz menman-ku. Parovozga men ko'proq o'xshayman-da. Chiq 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 chiq. Nima-nima? O'zing kimligingni bilasanmi? Meni soyabonimsan xolos. Soyabon qayerda turish kerak? Unday bo'lsa, men ketdim. Ketsang ketaver. Yomg'ir allaqachon tingan. Buni qaranglar. Mayli, men ketdim. Ertaga hammangiz menikiga boringlar. Oy, jaziramani qarang. Voy, sho'rim qursin. Endi nima qilaman? Filcha! Nima deysan? Senga soyabon bo'lish istamayman. Mayli, hech kim seni zo'rlayotgani yo'q. Bir yaxshilik qil, gullarni sug'orishga qarashib yubor. Baqirchoq suvga tushib ketdi, iltimos. Ha, mayli. Sug'orib bera qoling.
chinakam suv purkagi chiqdi. Привет. Salom. Kiroko. Bu meni suv purkagi chiqam. Qiziq, juda qiziq. Supurkaga chini menga berib tura olmaysanmi? Karamlarim suvsizlikdan qurib ketyapti. Menga qara. Yonchani karamlar so'lib qolayotganmish. Sug'orib bera olmaysan. Bajonadan. Mana, men ham kirdim. Salom, kela qol. Kelinglar, qiziq o'yin. Poyiz o'ynaymiz. Men parovoz bo'laman. Men ham sizlar bilan o'ynasam maylimmi? Ha? Yana parovoz bo'lmoqchimisan? Sen kimligini bilasanmi o'zi? Sen supurkaga chiqsan, ishing esa sug'orish, tushundingmi? Ana, Olmaxonning qo'zi qorin suvsizlikdan qurib ketibdi. Eh, seni qarayo, biz bo'lsak, uni seni do'sting deb o'ylagandik. Shoshma! Meni chinakam do'stim edi. Nima qilsam ekan? Nima qilaman deb o'tirmasdan do'stimni oldiga boraman. Чашкача харда. При свете солнца и луны шагаю я просёлками, и мысли все мои полны одними поросёнками. Bu qanaqa so'zi? Men qo'shig'imni cho'chqacha nima qilib yuribdi? Nahot yonib ko'rak. Ura topdim. Kelgani yaxshi bo'ldi-da. Sen nega kelding shunchaki o'zi? Istasang men senga raqs tushib beraman. Sen ha, menga yo'q. Ha, senga. Chapalak raqsiga mo'xada.